قال عليه الصلاة والسلام ما من امرئ مسلم يعود مسلما إلا ابتعث الله 70,000 ملك يصلون عليه في أي ساعات النهار كان حتى يصبح. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi. Agar nindidir musulmon kishisi o'zining avru musulmon qardoshining halin bilirga kelar ekan, Allah kelasi ertaga qadar onun uchun duo qila turgan 70,000 farishta jibarar. Nindi motor hadis. Agar sening qardoshing avru ekan, ham sen onun borib halin bilsan, Allah sana jibara 70,000 farishta. 70,000 farishta. Ham bu farishtalar kelasi ertaga qadar sening uchun duo qilalar.